Hani siz bunu odamlarda savol bo'lishi mumkin. Remont qilasizmi yoki yangisini olib kelib qo'yasizmi? Shuni aytib o'taylik, ishonchli bo'lsa. Biz keyin eng oldinni qo'ymanglar, o'xshatmanglar, yangitmanglar. Realistini qo'yib berar ekanlar. Aka, gapingiz bo'ldi. Men hatto yangiligimiz bor. Ichkariga kirsak, ko'rsataman. Yuring, ashini ham ko'rsataylik, ketdik. Sovun apparatimizning asosiy muhim joyi bu seriya ishlab chiqarish bo'ladi. Ya'ni seriyada qattan olaman deganlarga haqiqiy zavodida turibmiz, mana bu yerda 4 ta qozon turibdi, bu yerda eng katta 2 ta qozon. Shuni tashab qo'ysalaring bo'ldi, o'zi maydalab ketaveradi. Juda ham zo'r. Bundan hech qachon zarar qilmaysizlar, faqat foyda qilasizlar, foyda qilasizlar, foyda qilasizlar. Men juda ko'p ko'rganman. Listga o'xshagan kichkina qo'yib qo'yishgan, sizlarga juda ham qalin ekan, mana shuni sizlarga ham ahamiyat berasizlar akalar, mana shu videoni ko'rib turganlar. Assalomu alaykum barcha-barchaga akalar. Yanvarni boshida turibmiz. Yilda boshdan biznesdan boshlaylar. Asosiysi, ishonchlisi aksiya bo'layotgan apparatlar. Keyin bu garantiyali apparat. Hamma sovun apparatlarni videoga qilganmiz, videosini olganmiz. Nima dema ochiman bu gapim bilan. Hamma apparatni ham asosiysi yuragi bo'ladi, yuragi, ya'ni motori va reduktori bo'ladi. Orqada ishlab turgan reduktori bo'ladi. Bu akamiz syomka qilgan joyimizda akamiz reduktor bo'yicha 7 yillik mutaxassis. Sabab o'zlari reduktorlar sotadilar va oxiri apparatni ishlab chiqarib, odamlarga manfaatli bo'lsin deb shu garantiyali reduktorlarni qilyaptilar. O'zi aslida qo'poliga olganda bir 6 oy garantiya bersa bo'ladi, lekin 3 oy deyaptilar, 100% 3 oyga garantiya beraman deyapti. Lekin to'kis, ashu 220 100% to'k ko'paytiradigan bilan ishlasangiz, 1 yil kuymasiga javob deyaptilar. Avvalambor. Avvalo Alloh bo'ladi, endi sababni aytib beryapti. Sababi bu tajribadan kelib chiqilgan holatda. Mana 7 yillik stajiga aytgan xonimizga assalomu alaykum charchamasdan aytibsiz. Mana videoni boshlamam oldik. Mana shu apparatlar chiqaryapsiz aka. Odamlarga foydali bo'lsin deyapsiz. Bu nimaga bu akamiz o'zi apparat sotib turib, ya'ni nimaga sovun apparat yasadi degan sababi bor. Bitta narsani tushuninglar, biznesmen odam qancha ko'p foyda qilsa o'shancha yaxshi bo'ladi. Sababi reduktor qancha ko'p sotilsa, baqa ham foyda bo'lar ekan. Endi o'shanga sovun apparat to'g'risida bitta ma'lumot bersangiz, reduktorlar to'g'risida ma'lumot bersangiz aka. Bizni assalomu alaykum aka. Biz 7 yildan beri reduktor bilan shug'ullanamiz. Mana shu reduktorlarni shu Qo'qon zapchas bozorida sotamiz. Shu reduktorlar sotish bizdan stanov yasaydiganlar reduktorlar oladi. O'zimiz shu apparatlarni mahalliylashtirib yasab hamyon bog' qilib chiqaryapmiz. Odamlarga foydali bo'lsin. Odamlarga foyda, biznes qilish uchun, oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish uchun. Avvalambor. Oilaviy ishlashaveradi bunda. Masalan, uchun kuniga 500 ming, 600 mingga yengil tushiriladi. Er-xotin ishlasa ham bo'laveradi. Ha, bo'laveradi. Endi ishonchligini qo'yib, bizga reduktor motor sotilgani foyda. Reduktorlarimiz shuning ichidan ketadi. O'zi ham ko'proq sotilgan sizga foyda bo'ladi, asosiysi. Baqovatlarni o'zimiz qo'yamiz mana shunga. Keyin eng arzonini qo'ymanglar, o'xshatmanglar, yangitmanglar, realistini qo'yib berar ekanlar. Puliga kelsa $700 deyaptilar общий apparatimiz. И keyin yanvar oyini oxirigacha aksiya. Mana shuni ham hisobga olib qo'yasizlar. Yanvardan keyin bitta oshadi ham. Endi sababi yanvar oyida narx har xil bo'lishi mumkin. 2023 ning boshida yanvarda oxirigacha men mayli birinchisidan sizlarga bonus qilib beradi deyaptilar. Yilda boshidan deyaptilar. Ashmi ham to'g'rimi aka? To'g'ri. Yangi biznes bizam bu ishlar yangi boshladi. Stanovga yig'ishdi. O'z reduktor ishimiz reduktor sotish, lekin stanovga yig'ishdi, yangi boshladi. Shuning uchun biz yangilik qilib, yangi yilga aksiya qilib, arzon narxlarda sotyapmiz. Yana bitta narsa, mana shu yerda men juda ko'p ko'rganman. Listga o'xshagan kichkina qo'yib qo'yishgan, sizlarga juda ham qalin ekan, mana shuni sizlarga ham ahamiyat berasizlar akalar, mana shu videoni ko'rib turganlar. Bu nechchilik mana shu hozir listda mana shu narsa? 1 yil ekan bu. 1 yil. Ashinga ham ahamiyat berib berasizlar. Aytinglar videoda mana shunaqa tushirdik. Hisob yo'q berasizlar. Bu nima degan demoqchiman? Garantiyali. Albatta issiq suv turadi, bitta sovuq suv turadi. O'zini yo'llari bor. Buni o't ido boshidan oxirigacha o'rgatiladi. Albatta mana sovun apparat chiqarib qo'yilgan. Undan tashqari mana hozir bu yerda 5-6 qilqov deydi. Mana mana shu 5-6 qilq qilgan joyimiz hozir chiqdi. Endi svet o'chib yonayotganiga chiqarib qo'yildi. I chiqarilayotgan jarayonni ham imkon qadar sizlarga ko'rsatib beramiz. Aka, gapingiz bo'ldi. Men hatto yangiligimiz bor. Ichkariga kirsak, ko'rsataman. Yuring, ashini ham ko'rsataylik, ketdik. Xo'p, bizda asosiy narsa nima yangiligimiz? Asosiylari mana shu katta reduktorlarni qo'yishga o'tdik biz stanovlarga. Yangilik qilib, katta reduktorlarni qo'yib
Motorlar 5 kilo qo'yilyapti. Keyin mana baquvat shestandalardan qilyapmiz. Yangilik bular. Bu ham baquvat, bu o'rilmaydi, boshqa bo'lmaydi. Mana prutdan. Prutni ham eng baquvat. Bu hozir ya'ni yarim tayyor holatdagi, ya'ni kraskaga tayyorlangan joyida. Hozir biz siz bitta narsani yana shu joyda nima qilaylik? Siz buni odamlarda savol bo'lishi mumkin. Remont qilasizmi yoki yangisini olib kelib qo'yasizmi? Shuni aytib o'taylik, ishonchli bo'lsa. Biz rossiyski yangisini o'zimiz, endi biz shu sohada yurganimiz uchun bizga yangilar keladi. Ha. Bag'dan bizga olib kelib berishadi. Ha, shularda? Ha. Aha. Hozir bu yerda necha xil reduktorlarimiz bo'ladi? Kichkina, katta, haqiqat aytganini qo'yib beraverasizmi reduktorni? Ha, kelishilgan narxlarda har xilni qo'yib beraveradi, lekin iloji boricha ishonchli baquvatini qo'yib beramiz. Mana shular, misol uchun, bizda stanok olib ketsa, bir 10 yil ko'rishmasak kerak, o'ta ham baquvat narsada bu. A, demak, mashina o'ziga hisobda agar o'sha to'ki zo'r bo'lsa, hali past to'ki bo'lmasa, behijolat 10 yil ko'rishmasa ham bo'laveradi degandaqa. Garantiyasini mana xolisillo beryaptilar, o'zingiz tushunib turibsizlar, albatta maqtash yo'q. Nima qilishi? Keyin videoda boshida aytdim, necha yildan beri shu sohadasiz? 7 yildan beri shu sohadasiz. 7 yildan beri shu zapchas bozori. O'zi zapchas bozori prosta hovli mana. Hovlimiz yerda. Yo'lda aqada bozor. Ha. Qo'qonda, Qo'qonda dang'arasidamiz hozir. Zapchas bozorida savdo qilamiz. Endi stanok yasashlarda uyga qo'ydik. Mashinaga ishonchli 100%ga yasab berasizlar, xudo xolasa. Endi bitta ishlab chiqarayotgan jarayonni ko'rsatsak bo'ladimi? Ketdik. Hop, mana endi seriyumizni manaqa holatda solinadi. Mana bunaqa atxot o'p bo'lsa, manaqa katta atxot o'p bo'lsa, buni ham tashlab yuborsangiz, shunday maydalab olinaveradi o'zi aslida. Hop, ana tushmay qopdi, bitta seriyum. Endi mana bu yerdan yangisi chiqyapti. Ko'ryapsizlar, tekizligi ham zo'r. Mana mana shunaqa holatda chiqadi. O seriya yo'q bo'lib qolsa to'xtaydi. Ashuni ham hisobga olasizlar. Chiqmayapti-yu demanglar mana. Seriya solinishni boshlasa-yo, mana chiqaveradi. O seriyada adela dicha oz solinyapti. Men o seriya to'lla turish kerak. Oz solinayotgan hisobiga bu dicha sekinroq chiqyapti. Ashuni ham hisobini olib qo'yasizlar. Juda zo'r. Ha, qopi bilan to'kib qo'yaverasizlar. Ashuni ham 100% hisobga olasizlar. Endi bu haliga videoligi uchun, videoligi uchun ozgina solinyapti. Endi keyin to'ki 220 mana osiyotni o'chiraylik. 220. To'k past bo'lsa ham chiqinaladimi? 180 gacha ishlaydi. 180 gacha ishlaveradi. Bo'lasini hozir 4 tani kesib beravering. Bo'ldi, ko'p solmay qo'yavering. 4 tani ham bo'lavera. Bitta lesani kesib ko'rsatib beraylik. Mana 4 tani kichikrog'ini bu video uchun ko'rsatib beramiz. Necha xatolarimiz bor, uzr so'raymiz. Mana mashina holati kesiladi va tayyor. Qishig'u nomi to'g'ri kelmaydi demanglar, sababi bu video uchun tayyorlanyapti. Sizlarga 100% ga chiqarib beriladi. Mana keyin yana shunaqa atxo to'p bo'lsa, yoqmay qolsa, shunday olib yana shunday tashab qo'ysalaring bo'ldi. O'zi maydalab ketaveradi. Juda ham zo'r. Bundan hech qachon zarar qilmaysizlar. Faqat foyda qilasizlar, foyda qilasizlar, foyda qilasizlar. Atxod, zarar, minus, plus, ulas plusi bo'ladi ki, minusi bo'lmaydi. Mana do'stlar, endi o'sha sovun apparatimizni asosiy muhim joyi bu seriya ishlab chiqarish bo'ladi. Ya'ni seriyada qattan olaman deganlarga haqiqiy zavodida turibmiz. Mana bu yerda 4 ta qozon turibdi, bu yerda eng katta 2 ta qozon. Necha tonna chiqarishlarigacha men sizlarga shuni ma'lumotini beraman. Endi mana seriyada qaranglar, mana seriya bu semichka yog'idan ekan. Keyin paxta yog'idan qilinar ekan. Mana asosiy narsasi bu semichka yog'idan birinchi sort eng tayyori. Endi hozir bitta narsani ko'rsatib o'tay oldim. Birinchi bo'lib bu nima deyiladi? Mana nimasi bo'ladi? Birinchi qatdan boshlanadi. Bu narg'i qozonlarda qovun pishiriladi, qomacha va sovunlarda pishiriladi. O o'sha qozonda. O'sha uchov qozonda pishiriladi. Bu tayyor mahsulotlar hozir pishgan. Suyuq holatda. Bu suyuq holatdagi holatda sujilka qo'yamiz. Ha. Sujilkada qurib, keyin surishga bo'lib chiqadi. Ha, bu sujilkada hozirgidan mayda-mayda bo'lib chiqadi. Ha, shunaqa bo'lib chiqadi. Bu bir qilayotgan sujilkalar. Bir kunda mana shu sujilkada mana hozir aylanyapti. Juda ham katta qozon ekan. Bir kunda necha tonnagacha yetkazib berasizlar mahsulotni? 1.5 tonnagacha yetkazib berasizlar. 1.5 tonnagacha
Hazır iki dakika mahsulat yetkisi belenesler, doğru mu? Evet, bana bir yarım tonla geçiyor. Aya kim gelir? Zaral bozu. Bana şu işleyken cereyanı. Bu adı ne çıkıl sortu bu olaydı? Sortu. İki kıl sortu bu olaydı. Semiş kemoyu ne bahta boyu gibi olaydı. Başka sortla yese vermesinler. Yok ya, başka sortu çıkmıyordu bizden. Azı en kadar boyu şu mu ya bundan bakıyorsun? Semiş kemoyu, semiş kemoyu ki en kadar boyu. İşençliyse bence. İşençli gel. Rengi hançı koydu. Narkı yekezi, narkı hançı ne bu hazır? 11 milyon temiz kemoyun iki, ahtarınki 10 yarım milyon. Hazır bu 11 milyon ya bu? 11 milyon kilosu. Ali 10 yarım milyon yok mu? Yok, hazır pahta boyun 7 yıldır, hali zavutta işlem çıkıyor. Aha, demek bu temiz kemiki kalası hazır. Hazır temiz kemiki ben kalası. Eğer maşında eğer benim alakası zarar olsa alakaya çıkış olay, doğru mu? Elbette, elbette. Hop oladı. Ekele, bana sizlere zavutunu ozdan malumat veriyip biz. Hata kemçiliğiyle özür soruyemiz. Bizden yengiler devam gidip paç pisa setkümeçesini basıp bir tane like de basıp kemiklerle de o fikirlerini yazıp kaldırırsınız. Daim birincilerden ve işareti joylardan video kılığımız sizler için bana mahsus bana seriyorlar. Kanca dizelerin bu? Künüge bir yanın tonuna ülgütü verişerken. Eğer ülgütelsiz, satarsız benim ola alıp satı orayı. Bu rahmet sahibiyle hemen tokamızda evvelen var rahmet. Bana sizlere kolumuzdan gelince malumat verdi. Hatta kendi illerimizde özür sorayım.